Hop, hormanglar. Hammaga xayrli kun. Do'stlar, mana yangi yildan keyin Toychoq bilan yana ishimizni boshlab oldik. Uzumdamiz yana. Uzum tezkor. Sog'inganlar, eslaganlar bo'lsa, yana o'sha обзор, yana o'sha Toychoq mana. Oddiy ko'rinishlari ham oddiy mana. Lekin eski bo'lsa ham o'zimgacha yoqadi. Ko'p joylarga borganman bu bilan. Hop, endi mani kuzatayotganlar yoki подписка bo'lmaganlar, подписка bo'lmay kuzatayotganlar, iltimos, mana layk bosib ketinglar. Arzimagan xizmatlarimizni inobatga olib ishlarimizni davom ettiramiz. Yangi-yangi videolar joylashni davom ettiraman mana. Bugun Toshkentda mana havo yaxshi, kun yaxshi. Kecha juda ham tumanli, sovuq havo bo'ldi. Kechqurun ishladim smenda. Video joylay olmadim. Bugun juda ishlaydigan havo, yoqimli. Bahorgi havo desa ham bo'ladi. Kuzatib boringlar mana. Hammaga rahmat.